Gaz zapravkamız açılış arafası ucu 5'ten 29 metre ölçgende ben altı svetlerini yoktu. Ucu bana avtobuzla koştu başladı. Kamera omayla ki. Bana. Kamera omayla ki. Demek ki. Ucu bana mutlu omanda kuradigen bulsak. Bana katta yol. Ucu yollar bana bir kilo atıptı bana. Mana damasla qalay la qolni. O ketgan kilometr aşağıda oxiri. Yo'llar bek, qatnov ham shu to'xtagan. O'tishni iloji yo'q. Umuman mana yo'q. Mashinalar kecha kuyib ketolmagan, mashinalar qolgan. Hammasi mana shu yerda shuni tashlab ketgan. Kecha shu soat abetda o'chirib qo'yapti zapravkalarni. Soat abetda o'chirib qo'yapti. Iloji yo'q odamlar tashlab ketyapti. Mana buni mana bu yerlardan qatnayapti mashinalar. Mana to'polon boshlandi ju mana. Holat qaranglar. Juda ham achinarli holat. Xudo xolosa gazni ehtiyot qilib, adam baqab befoyda yurilmaydi, gazni ehtiyot qilib yuriladi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, befoydadan aqa-baqab yurmanglar, gazni isrof qilib. Hozir gaz quyish juda ham qiyin bo'lib qoldi. Vatan urushi bo'lib qoldi, to'g'risi. Gazga kelishga bezillab bo'ladigan bo'lib qolyapti odamlar ham. O'chir qarab qo'yinglar mana. Ketdi. Mana hozir ayni zamda zapravkaga yetib keldik. Mana zapravkaning ichi bo'm-bo'sh, avtobuslar terib qo'ygan. Soat mana uji soat millarimiz mana 5 dan 11 min o'tdi. Hali ochishdan darak yo'q. Xo'p. O'zi aytishicha shu soat 5 dan soat 15:00 gacha ishlaydi degandi, lekin unday bo'lmayapti. Soat shu 6 larda ochyapti-da, soat abetda 12 larda o'chirilyapti gaz zapravkada. Hozir mana bu tomonda o'chirtlar ko'rsataman. Mana bu tomon o ketgan kilometrlar o'chir. Mana va'da yuk mashinalar. Bu va'da oz yo'llarni ham to'sib tashlagan, yo'llar ham bek. Hozir ularni ham ko'rsataman. Mana hozir gaz zapravkamiz ochilish arafasida o'sha 5 dan 29 minut o'tganda mana hozir svetlarni yoqdi. Ucu bana avtobuzla koştu başladı. Kamera oman eke. Mana. Kamera oman eke. Demek ki? Ne zor? Yerin de oğul yapın da. Ha? Vaziyat da oğul yapın da. Ne gerek var eke? Gerek de eke. Ha? Koyağımızda içtim ayetar mı oğul eke? Hocam ne oturdur eke? Mana vaziyatni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda yuk mashinalar. Bu mana bu tomonda ko'radigan bo'lsak, mana katta yo'l, shu yo'llar mana bekilyapti mana. Mana damaslar qaranglar, ahvol. O ketgan kilometr aşağıda oxiri. Yo'llar bek, qatnov ham shu to'xtagan. O'tishni iloji yo'q. Umuman mana yo'llar bekib tashlangan. Yo'q yaman. Mana bu avtobuslar terilib oldi mana. Mana u tomini qaranglar, mana muzlar yaltirayapti, yaltirab. Mana u damas tomini qaranglar. Qirov bos. Ketdi endi hozir mana bu tomondagi vaziyatni ko'rsan.
Mana vaziyat yo'lni qaranglar, vashi bek. Umuman yo'l qatnovlari ham shu bekilib yotibdi. O'chirtdi qalsilarga ko'rsatib o'tamiz. O'chirt juda ham katta. Mana mashinalar qaranglar, polni yo'l bek. Mana buni mahallaning ichidan qatnayapti buni mashinalar mana yo'lda. Mana o'tadigan yo'l yo'q. Maşı mutasaddi tashkilot egalariga iltimos qilgan bo'lardik. Bu holat yana qachongacha davom etadi? Buni mashinalar kecha kuyib ketolmagan, mashinalar qolgan, hammasi mana shu yerda shuni tashlab ketgan. Kecha shu soat abetda o'chirib qo'yapti zapravkalarni. Soat abetda o'chirib qo'yapti. Iloji yo'q odamlar tashlab ketyapti. Mana monumentlar bu yerlardan qatnayapti mashinalar. Mana to'polon boshlandi shu mana. Holat qaranglar. Juda ham achinarli holat. O'zbekistonni mana sharoitini qaranglar mana. Mana vaziyat. Mana mashinalar kelyapti. O'tgani yo'l yo'q. Mana. O'tgani yo'l yo'q. Mana shu katta yo'l edi mana. Mana aholi ketgan bari. Mana endi bilmasam 8 qatorlab o'chirib. Odamlar sovuqda, hozir adashmasam shu minus 8, 9, 10 atrofida bo'lyapti. Ha, yashang. Mana. Mana aho. Yo'l bek. O'tgani ham joyi yo'q mana. Hozir men shu soat 3larda kelgandim. Soat 3da kelib, mana hozir ko'rsataman sizga bo'lgan mashinamni. Kamida 1-2 km bor. Ketdik. Hozir mana shu yerda turibdi meni mashina. Bu yog'i ham ketgan, bu yog'i ham o'sha Buramasiz qishlog'i bor, shu ichkarisiga kirib ketgan. Bu yog'i ham kamida 1 km bor o'chir. Mana ahvol. Mana katta yo'l mana shu. Ko'rdinglar, hozir shu zapravkani oldi, shu yo'llar ham bek, probka. Mana soat 5:30 dan o'tdi mana. 5:30 dagi holatni ko'rsatib o'taman. Yana bu holat yana qachongacha davom etadi, to'g'risi bilmayman. Mana qadrli do'stlar, va nihoyat soat 10 deganda mana o'chirtim keldi. Hozir meni oldingiga gaz quyyapti. Ertama soat 3larda kelgandim, kechqurun soat 3da. Soat o'sha ko'rdinglar, ertamangi vaziyatlarda ham mana 10 deganda vaqt keldi. Bu zapravka to'g'ri sal ozgina yaxshi ishlayapti. Qolgan zapravkalarda bilmayman vaziyat qanday, lekin mana har qalay tuzuk, yomon emas. Mana hozir quyamiz va nihoyat chiqib ketamiz. Xudo xolasa gazni ehtiyot qilib, ag'dan baqa befoyda yurilmaydi, gazni ehtiyot qilib yuriladi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, befoydadan aqa-baqa yurmanglar, gazni isrof qilib. Hozir gaz quyish juda ham qiyin bo'lib qoldi. Vatan urushi bo'lib qoldi, to'g'risi. Gazga kelishga bezillab qoladigan bo'lib qolyapti odamlar ham. Voy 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 voy, oyoqlar muzlab qotib qoldi, ko'zi ham bor-ku. Mana shu yerda o'zida bir bilmayman 20dan bir 50dami gaz yoqvardik, mana shu yerda mashinani pechkasini yoqamiz, o'chiramiz, yoqamiz, o'chiramiz. Yurgizib. Mana shu yerda 50da gaz yoqib qo'yapmiz mana shu yerda o'tirib. Yaxshi bo'lib ketadi, yaxshi bo'lib ketadi deyapmiz mana, xudo xolasa. Yaxshi bo'lib ketar bahor kelganda. Bu qolganlarga ham sabr toqat tilaymiz. Hozir mana sizlarga tashqaridagi hozir vaziyatni ham ko'rsatamiz. Tashqarida ham o'chirt hali oho juda katta. Va nihoyat mana gazni ham quyib oldik.
çıksam problem emas ki. Çırtı göstertemem sizlere ben. Ben o çırtı göreyle. O çırtı harap oyle bana. Nasıl görünme yaptın? Ben. O çırtı harap oyle bana. Ket. Hazır uca anşet geçeyken hazır abitte uçadı. Şimdi bunu akılarca gaz yeterdim yoğumu bulmadım lakin. 1 saat 10'dan 12'de uç yaptı gaz zapravkaları şu Namangan vilayeti.